Toshkent davlat transport universiteti bilan birgalikda so'nggi 6 oy davomida quyi mexanika zavodi aksiyadorlik jamiyati bazasida payvandlash sohasida ilg'or xorijiy mamlakatlar talablari asosida yuqori malakali kadrlarni tayyorlash va malakasini oshirish bo'yicha payvandlashga ixtisoslashgan markaz tashkil etildi. Bu birinchisi ta'lim sifati bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi ilmiy innovatsion ishlanmalarni ishlash bo'ladigan bo'lsa, uchinchisi ishlab chiqarish bilan integratsiya masalalariga katta ahamiyat beriladi. Yangi O'zbekistonni barpo qilishga juda katta xizmat qilgan bu markaz. Safarlar ketishga markazning asosiy maqsadi mana shu payvandlashni ilg'or turlari bo'yicha o'qitish, qayta tayyorlash hamda dual ta'limni tashkil etishga asoslangan. Payvandlarni tayyorlash uchun katta ahamiyatga ega hisoblanadi bu o'quv markazi. Payvandlash bo'yicha bu korxonada, ya'ni o'quv markazida 20 dan ortiq mutaxassislar faoliyat yuritishadi va 150 dan ortiq payvandlovchilarni tayyorlash imkoniyatiga ega hisoblanadi.